Bugün sodir etilayotgan jinoyatlar orasida boshqalariga qaraganda internet va kompyuter texnologiyalari bilan bog'liq jinoyatlar nisbati keskin oshib bormoqda. Shu maqsadda Samarqand viloyatida ham kibermadaniyatni yuksaltirish oyligi barcha sohalarda keng targ'ib qilib kelinmoqda. Navbatdagi targ'ibot tadbiri oliy ta'limga kirish test sinovlarini topshirishga kelgan abituriyentlar hamda ularning ota-onalari ishtirokida tashkil etildi. Bugun kunda qayd etilgan kiber jinoyatlar hamda ularning oqibatlari to'g'risida ma'lumotlar berildi. Ogohlik chorlovchi eslatmalar ham tarqatildi.